Hammaga salom do'stlar. Bugungi xizmatimizda mana yana bitta cheriyimiz. Cheri 7 tiga pora bo'ladi. Yurgan kilometri mana 718 km yuribdilar, lekin u sirasi borib propan qo'ydiribdilar akamiz mana olib. Bu servis tomonidan qo'yib berilibdi, garantiyani qilib. Faqat akamizda chek yonib qolib, yaxshi tortmayapti ekan, mashina chiddim ekan, siltashi bor ekan. Xudo xolos shuni oldim. Programma orqali qilish jarayonidamiz. Programma orqali qilganda kompyuterdan biz foydalanyapmiz. Bunga PCM flasheri ham 51 modulni olsang ham ishlayveradi xudo xolisa. Biz endi kombikda boshliq ochtirganmiz, shuning uchun kombikda faqat foydalanamiz. PCM flasheri qulayliklari kalibrovka yozib, o'zini o'qib, kalibrovka ham yozaveradigan shuni qulaylik tomonlari shunda. Kompyuterda imkon darajasida o'zinikini o'qib, o'ziga modifikatsiya qilib, redaktirovni qilib yozish kerak bo'ladi. Bitta minuslaridan biri shu. Xo'p, endi mana hozir mashinamizni o'qib oladigan bo'lsak, Xudo xolosa tun Euro 2 ga moslaymiz. Portishlarni yaxshi, E+ propanga moslab, pravegini ham yaxshi beradigan qilib qilib beramiz akamizga nasib qilsa. Tuzatishda davom etinglar, Xudo xolosa yozish jarayonini ham qo'yib boramiz. Xo'p, o'qish jarayoni 15 minut vaqt oladi. O'qiyotganda hech qanaqa datchiklar yonib qolmaydi, faqat yozayotganda korobkaga ashib berib qoladi, bir ikkita joylarda ashib chiqib qoladi. Yozib bo'lgandan keyin uni ashib beramiz, hammasi o'chadi, muammosi yo'q, Xudo xolosa. Shunga kuzatishda davom etinglar, kimda nima xizmat bo'lsa bemalol qo'yib chiqaverasizlar. Hozir davomini ham qo'yamiz videoni. Xo'p, bu safargi mana chiriyimiz, ustanovka bo'lgani mana tamasha reduktor qo'yilgan ekan, bu ham yaxshi. Xo'p, filtr qo'yilgan. Bunda endi sportivni injektorlar qo'yilgan. Plus stakga o'zini original stak gofasti mana miyasini qo'yilgan ekan. Atak ishlashlari yaxshi, xudo xolosa. Miyamiz har doimgidek MY17 bo'ladi, bo'sh. Unda endi Chinada kombinator tanlanadigani MY17 U6 bo'ladi. O'sha modelni tanlab turib, zapis o'shandan qilinadi, xudo xolosa. Ammo turishlari yaxshi, ustanovkalari paka yaxshi. Propusk bermayapti. Ko'p kishida hozirgi kunda ustanovka qilgandan keyin propusk berib qo'yapti-da, yo 2, yo 3, yo 4, yo 1. O'sha muammolari bo'lyapti-da, mashina qaltirab qo'yapti, tortmay qo'yapti. Endi propan ustanovka bo'lganda, u ustanovka qilganda muammosi nimadan chiqyapti? Muammosi mana mashin injektorlarni teshilgan otvertsiyalarni noto'g'ri teshib qo'ysa, yo tikka teshib qo'yadigan bo'lsa, mashina qilib tikka teshib qo'yadigan bo'lsa, o'sha holatda muammo bo'lib chiqyapti. Xudo xolosa, bu akamizda muammo yo'q. Ustanovka qilganlar uchun ustalar ustanovka qilgan ekan, chiroyli qilib ustanovka qilib berishdi. Mana akalar uchun zapis payti, har xil mana ashibkalar, batareya mana korobkaga ko'p narsaga ashib berib qoladi bizda. Xo'p, zapis paytida biz qiladigan ishimiz dopolnitelniga o'tamiz. Zapisdan oldin dopolnitelniga o'tamiz. Dopolnitelnida выбор для чтения пароля degan joyda bor papka ochishimiz kerak bo'ladi parolga. И плюс o'ng tomonida mana bu yerda pastda чтение пароля degan yozuv bo'ladi. Keyin papka ochganimizdan keyin чтение пароля qilamiz. Keyin zapis paytida full yozadigan bo'lsak, o'zi parolni o'sha papkamizdan olib turib, keyin yozaveradi. Xudo xolosa, muammo bo'lmaydi. Yozayotganda 5 minutda yozib bo'ladi uje. Mana har xil ashibkalar yonib qoladi, unga e'tibor bermaysizlar. Uje 1-2 marta yurgizib yuborgandan keyin barcha ashibkasi o'chib ketadi, Xudo xolosa. Ha, uje yozib bo'lgan holatimiz mana 5 minut ichida yozib bo'ldi. Biz ozgina ishli bilan qabaqa o'tib ketdik. Xo'p, endi qiladigan ishimiz mana ashibkamiz chiqib qoldi. Xo'p, mashinamizni o'chirib yoqaveramiz bir marta. Joyiga tushadi hammasi, Xudo xolosa, muammosi yo'q unda. Hech ham cho'chimaysizlar unda. Skamatidan kirib turib, bitta ashibkalarni ko'rib qo'ysak, Xudo xolosa. Maqsadga muvofiq bo'ladi. Bitta poyezddan kirib. Detalga kiradigan bo'lsak, o'z ashibkalarini ko'rsatadi. Mana, Xudo xolosa, xatolarimiz yo'q, motorlaydi. Transmissiyaga ashibkasi bo'lishi mumkin, bu o'qib yozganimizdan keyin chiqib qoladigan holatda. Unda ham yo'q, Xudo xolosa, bo'ldi uje. Bu yerdagi uje ashibkalar hammasi hozir o'chadi, nasib qilsa, bir ikki yurgizib yuborgandan keyin. Hop, endi mana o'sha pakalaynaga sirasi o'tdi yurishi bilan, ha?